Assalomu alaykum do'stlar, kanalimiz obunachilari. Bugun 2025-yil 24-iyun sanasi bilan biz Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Quduq mahallasida Ernazar akamizning xonadoniga keldik do'stlar. Do'stlar, bugungi video xalqimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun nihoyatda foydali video bo'ladi. Akalar, mana bu yerdagi qo'ylarni bir baho berib qo'yinglar holatlariga akalar. Haqiqiy o'sha simjunidan, haqiqiy bo'yni uzun, qo'llari cho'ziq, qo'zini nihoyatda chiroyli tashlaydigan elitni sort akalar qo'ylarni nihoyatda go'zallariga keldim akalar. Bir tomosha qilinglar akalar. Hozir bu yerda necha bosh qo'y bor, bularning ma'lumotlari qanday, hamma ma'lumotlarni Ernazar akamiz bilan birgalikda to'liq aytamiz. Do'stlar, bizning kanalimizga mana bunday yaltiroq qo'ylardan, haqiqiy simjunlardan qidirib yurgan aka-ukalarimiz bor. Akalar, bu qo'y nima deyapti? Yurishiga bir baho beringlar. Har bitta bizni tomosha qilib turgan aka-ukalarimizga mana shunday qo'ylarni haqiqiylari, haqiqiy his sorilari akalar xonadonlarda 100 tadan 200 tadan bo'lsin do'stlar. Akalar, bir qo'y ko'rsataman, akalar mana bu qo'yda. Tomosha qilinglar bu qo'yda. Nima deyapti bu qo'y akalar? Mana tomosha qilinglar qani. Do'stlar, bo'lmasa biz Ernazar akamiz bilan birgalikda mana shu qo'ylarning ma'lumotlarini to'liq yoritamiz. Videolarga like, gumillatinglar, doim xizmatdamiz akalar. Assalomu alaykum Ernazar aka. Assalomu alaykum Botir aka. Zo'rmisiz? Sog'liklaringiz zo'rmi? Allohga shukr aka. Chorvoyingiz barakasini bersin. Umringizga baraka bersin aka. Ernazar aka, qo'ylarning haqiqiylari zo'rlar ekan-a. Endi aka, uyda boyagi qo'yingizmi, dehqonchilikmi bu aka? Yo'q, uyda qo'y aka, uyda saqlab turgan qo'yimiz bu aka. Ha, o'zingizning qo'yingizda dehqonchilikda, ha? Dehqonchilik qo'yimiz aka. Hurmatli do'stlar, dehqondan ko'rsat deydigan akalarga mana endi dehqonning xonadoniga keldim. Akalar, mana Ernazar akamiz aytayapti, o'zimizning xonazot qo'ylarimiz, o'zimiz saqlab turgan, saqlab yurgan, o'zimiz mehr berib qarab yurgan qo'ylar, uyda qo'yi deyishyapti. Akalar, mana bu qo'y nima deyapti akalar? Mana opshim udar narsada. Menga qarang, opshi necha bosh qo'y bor aka? Bularning opshi soni 55 ta Botir aka. Opshi 55 bosh qo'y bor. Menga qarang, Ernazar aka hammasini yelini tarang bo'lib turibdimi? Aka, hammasi yeliniga qarayapman-da men prosta. Xudo hammasi bo'g'oz, bir 7 tasini o'sha tug'di-da, 7 tasi tug'di. Yo'q-e? 3 kunlik, 4 kunlik mana 4 kun ichida 7 ta tug'di hozir. Ha, 7 tasi tug'ib bo'ldi. Ha, 7 ta tug'ib bo'ldi. 30 tasi o'zi yelin to'ldirib turibdi. Misol bo'g'oz deb misol bir xilla to'g'ri qorin tashagan ham bo'g'oz bo'ladi, lekin biz qo'yimiz pishib bo'ldi-da, endi sotishga tayyor. Botir aka, shuncha sotyapmiz. Hurmatli do'stlar, hurmatli aka-ukalarimiz, bular o'zi hammasi bo'g'oz qo'ylar ekan, akalar, pashti. 30 tasi yetuk bo'g'oz, to'q bo'g'oz ekan. Akalar, mana bu qo'ylar nasib bo'lsa inshaalloh 10 kunga tug'adi qo'ylar. Mana qo'ylar o'zi shu kecha kunduz tug'ami deyman, ha? O'shanday shu kecha tug'adigan ham bor. Shu tug'a ekan mana shu qo'ylar, akalar. Endi bir vaqt qo'shilganda, akalar. Mana bo'g'oz qo'y qidirib yurgan akalarga endi akalar qo'y ko'paytiradigan video bo'lyapti. Endi qo'yimni ko'paytiraman degan aka-ukalarga do'stlar, bu maxsus video bo'lyapti. Akalar, mana bu qo'ylarni olasiz, nasib bo'lsa inshaalloh bittadan qo'zi tashab bersa 50 ta qo'yingiz 100 ta bo'lib turibdi. Nasib bo'lsa inshaalloh pulingizga pul qo'shadigan qo'ylar akalar. Mana bizdan so'rashuvdi, akalar, mana endi qo'ylar zo'rlar akalar. Menga qarang, Ernazar aka. Labba aka. Bularni yoshlarini ham bir aytaylik qani, yoshlari qanday? Aka, bularni yoshini, tishini ko'rib olishuradi. Buning ichida 2 tishi ham bor. Bosida 4 tish qo'y. Mashalloh. 4 tish qo'y. Mana qo'y ham oshim dahshat narsa ekan-e. Ana shu ham tug'adi yaqinda. Qarang, o'zi Botir aka, misol bunga endi qo'ydi, yog'ida, bu yog'ida deb maqtagan, o'zi maqtab turibdi qo'ydi aka buni. Ha, qo'ydi o'zini maqtab turibdi. Menga qarang, bu yerga 2 tish, 4 tish, 6 tish qo'ylar bor deyapsiz-da, to'g'rimi? Hammasi shunaqa. Bosim 4 tish. Bosimi 4 tish qo'y. Bosim 4 tish qo'ylar. Yosh qo'ylar ekanda, hammasi. Yosh qo'y aka bu. Hammasi yosh, yaxshi bo'ladigan, o'shim qo'y qiladigan qo'y ekanda, xullas. Shunday akajon. Bularni endi narxini-ku umuman gapirmang Botir aka, xudo xolasa. Narxi chiroyli bo'ladimi? Shu narxidan gapiring, shu narxi chiroyli bo'lsa ham xudoda yuradi Botir aka. Olgan kishiga qarang. Endi olgan kishi ertaga bir rahmat deb bir esda qolarli qiladigan narx qo'yamiz aka bugun, xudo xolasa. Shuni menga qarang, narxini chiroyli qilasiz. Shu narxini aytganingizda, ey Ernazarjon, otangga rahmat.
baraka topgin, umringdan baraka topgin deb akalarimiz bir duo qilsin. Shunday. Men qarang, narxini ayting ham, u yaltiroq vobshim dahshat narsalar ekan, qo'ylar. Aka buni bo'g'oz ekanda o'zi. Hammasi bor, men qo'ylar qarang. Bo'g'oz qo'ydi, bir haftalik xayoli bor, qarang. Bo'g'oz, haqiqatdan o'zi yelini shunday tarang bo'lib turibdi. Hammasini ko'rsatavering aka, yelin to'ldirib turibdi aka. Haqiqatdan ham lekin to'g'ri, Qo'y pishi bo'ldi-da. Mana u ham tug'adi yaqinda. Tayyor qornim bola bosib qopti-da. Hammasini yelini bor aka, yelini yo'q qo'y bir gidita qarang, 30 ta bo'lsa, 30 tasi xudo xolasa bir 2 hafta tug'ib bo'ladi. To'q bo'g'oz. To'q bo'g'oz 7 tasi 37 ta bo'lsa, 13 tasi ham gidita 1 oy 1,5 oyga tug'adi aka. Men qarang, bular bir yoshini aytdik. O'rtacha balandliklari qandaylar bor endi? O'rtacha baland. Bilmadim, buning ichida 80lik qo'y yo'q, 85 felisda endi bu. Men bular 90 dan baland-a. Ernazar aka, akajon, qo'ylarni ko'rdim, holatini ko'rdim. Buni sortini o'zim bilib o'tiribman. O'sha toza qo'ylar ekan. Haqiqiy hisori qo'ylar. Ko'rinib turibdi qo'ylarni qandayligi. Faqat bahosini bir chiroyli qilib aytsangiz, shu olayotgan odam ham erta rahmat aytsin. Aka, xudo xolasa aytaymanki, baraka topadigan narx qo'yaman bugun aka. Buni maqsad yo bir 4 so'm 5 so'm qimmat sotishmas aka, bir yaxshi niyat sotyapmiz. Erta biz ham puldan baraka topaylik, bizdan olgan ham baraka topsin aka qo'yimizdan. Zo'r. Mana qo'ylarni yelini qarang aka, yelini yo'q qo'y aka. Yo'q-da deyarli hammasi bo'g'oz. Qo'ylar o'xshim dahshat narsalarda. Men qarang, bahosini bir qo'lga oladigan akalar bor-da, bu qo'y qidir yuribdi-da. Bir qo'lga hammasini bitada oladigan akalar bor. Shunga bir chiroyli qilib bahosini ayting qani bularni? Botir aka, buni hozir kanalni ko'ryapman, qo'ylar qo'yilyapti. Misol 5 million, 5,5 million, 4,5 millionga ham qo'yilyapti-da endi bu. Uni hozir men sizga endi bo'g'oz yelin to'ldirib turibdi deb, yo 6 million yo 5,5 million demayman aka. 5 million 200 mingdan qilib beraman aka. 5 million 200 dan. 5 million 200 mingdan qilib beraman. 30 tasi ichida to'q bo'g'oz turibdi. 100% aka 30 tasi. 7 tasi bolali. 7 ta tug'ib bo'lgan o'zi. 7 tasi bolali. Akalar 30 tasi ichida to'q bo'g'oz, yelin to'ldirib turibdi, yetik bo'g'oz akalar. Shu 1 kun 2 kunga tug'adi akalar. Mana bir ko'rsatib qo'yaydi akalar mana. Mana ana shu ham bo'g'oz qo'y akalar. Mana yelini to'ldirib turibdi akalar. Men qarang, 5 million 200 deyapsiz-da bir qo'lga. 5 million 200 mingdan aka. 5 million. Dastavkalarni ichida qilib beraman akajon. Mana shu qo'ylarni ham qarang, o'zi aytaman, endi 30 ta qo'y bo'lganiga o'zi hammasi yelini bor-da. Men qarang, shu Ernazar aka, labba aka. Shu 52 dan demaylikda shuni bir salgina yengilroq qilib chiqaraylik. Sal xayriga bir nima o'tib bermasangiz bo'lmaydi. Yo'q aka, xudoga ming qilib shukr aka, xayrimiz bor aka. Qur'oni xayri bor, o'zimizning xayrimiz bor. O'tib beraman aka. Ernazar aka, bundayda bizni ko'rib turgan aka-ukalarimiz bor, obunachilarimiz, hoji bobolarimiz bor. Mana shu bizni duo qilib turibdi, sizni, bizni duo qilib turibdi. Shu aka-ukalarimizni duosini orqasidan mana shunday rezultatlar bo'lib, yaxshi qo'ylarni mana bunday xalqqa ko'rsatib yuribmiz-da. Akalar mana bolachasi. Akalar emayapti akalar. Xuddi shunday qo'ydan akalar 2 kun bo'ldi aka tug'ilgani o'sha. 7 ta bor. Men qarang, shu aytgan bahongizdan ozgina siylab bering endi. Xalqimiz ham bir foydalanadi. Aka, lekin aka qo'ydi misol qarangda. Bo'g'oz deb bir xil yelin tashlamagan qo'ydi. Bu aniq bo'g'oz bo'lib turibdi-da. Pullari misol o'zi bilan ketadi, olib borib turib uyga baraka kirgizib turganiga barakasi ko'payib ketaveradi aka, buni xudo xolasa. Men qarang, Ernazar aka, shuni ozgina xayriga o'tib bering. Shu xalq uchun so'rayapman. Men o'zim uchun so'ramayman. Botir aka, bildim, hozir 5 milliondan deysiz-da aka, 5 million emas, 5 million 100 mingdan qilaylik aka. Bitta joyga oluvchiga 5 million 100 mingdan dastavkasi butun O'zbekiston bo'yicha qilaylik. Bitta Qur'oniki aka, buni dastavka yo'qda ekan. Men qarang, Nukusdan telefon qilishsam bo'ldi, olib borib beraman aka. Men qarang, Ernazar aka, shuni 100% qiyotmaylikda, mayli. Sizni ham chorvangizda barakasini bersin, bizlarga ham barakamiz bersin. Olgan odam shu qo'ylarni tug'dirib, qo'zisin, tug'dirib, erta foydalanib sizga rahmat aytsin. Baravar 5 milliondan bering shu qo'ylarni. Bir qo'lga aytilyapti. Hammasi qo'ydan narxi bo'lib qoladi-da bu g'ozda. Qarangda, yo'q, bunday rozi bo'lib, ko'ngilni keng qo'yib, buni shuning uchun kutdik. Botir aka, buni qarang, misol gideta bir oy oldin sotarsak ham bo'ladi. Qorin tashab turibdi bo'g'oz deb. Erta ko'ngil boyagida boshqacha bo'ladi-da, bo'g'ozmikan degan narsa aka. Mana xudo xolasa 7 ta tug'di, yelin to'ldirib turibdi qolgani. Endi ishonchli narsa, misol o'zimizda misol tanishimiz yo bir yaqin insonlarimiz bo'lsa ham mana aka tavsiya qilamiz aka, buni olib ketaversin aka. Qarang, shu baravar 5 milliondan bering, shu qo'ylarni olsin-da, erta tug'dirib, shu 52 ta qo'ylari 100 ta bo'lsin shu akalar. Kelsin, bir ko'rib, bir maza qilib olib ketaversin aka, berdim aka.
Ha, bir qo'lga-da. Bir qo'lda berdim aka 5 million so'm. Endi yana bir gap bor, Ernazar aka, masalan 55 boshli bir qo'lga ola olmaydigan akalarimiz bor. Shularni ham bir aytib o'tib ketaylik-da. Ularni endi aka buni Ne qarang, ichidan tayoq tashlab 25 tasini shunday tayoq tashlab ayirib bersangiz-chi. o'sha narxda ketaveradi aka. O'sha bahoda ketaveradi. Lekin 30 ta yelin to'ldirgan bilan bolalisini olaman desa agar bolalisini, 13 ta boyagi yelin endi to'ldirayotgan qo'y qoldiraman desa, aka uni 5,5 milliondan bo'lsa bera olaman aka. Ha. Konkret, chunki deganda qarangda, bolali hisobini, bolali qo'y oldim deyaversin. Ha, shunday. Bolali qo'y olyapman deyaversin. To'q bo'g'oz 30 ta yelin to'ldirib turibdi. Qolgani 7 tasi tuqqan misol. 37 ta qo'yni o'zini addelini olaman desa-da. Ha. Hurmatli do'stlar, hurmatli aka-ukalarimiz, mana qo'ylarni bir ushlab ham ko'rsataylik akalarimizga. Buni Ernazar aka, gazini bitta ko'rsating-da, gazini, qo'ydi mana holatlari akalar. Yelinini ko'rsating-da, yelini akalar mana realni to'lib turibdi akalar, mana yelinini. Botir aka buni aytayman-ku, bir hafta 10 kunlik xayol qilgan qo'ylar. Yonda kilitga qo'ydan ko'rsating edi, yonda kilitga qo'yam. turibdi u qo'y. Akalar, mana shu ikkita qo'y ham to'q bo'g'oz akalar. Mana buni ham ko'rsating aka. Mana akalar bunisi. Bunisini ko'rsating. Akalar, buni qo'ylar vobshin. Gazini ko'rsating-da, Ernazar aka. Mana akalar, mana. Ya aka qo'ylar Vobshin dahshat. Yetik bo'g'oz qo'ylar ko'ryapsiz. Qiynamang, bola bosib qopti-da bular, jonivorlar bola bosib qopti. Ernazar aka, Labbay aka. endi shu aka-ukalarimiz telefon qilsa, shu qo'ylarni o'zingiz kelib ko'rsatasiz, maylimi? Akajon, bemalol kelishaversin aka, mana aka. Hurmatli do'stlar, hurmatli aka-ukalarimiz, manzilni eslataman. Manzil Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Quduq mahallasida Ernazar akamizning xonadoniga kelasiz. Pastda nomerlarni qo'yaman. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu qo'ylarni srochni egalik qilib olinglar akalar. Bunaqa qo'y, bunaqa bahoda, bunaqa to'q bo'g'oz qo'ylar uncha-muncha topilavermaydi. Do'stlar, har bitta aka-ukalarimizga nasib qilsin shunday qo'ylar. Akalar, biz doim xizmatdamiz. Mana shunday videolarni ko'rib, ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Keyingi videolarda sog' salomatda uchrashguncha sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar akalar.